Assalomu alaykum. Minbar ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Biz jonli efirdamiz. Bugun siz bilan issiq iqlim sharoiti va bu jarayonda qilinishi kerak bo'lgan, qilinishi lozim bo'lgan ishlar haqida gaplashamiz. Demak, bugun bizning studiyamizga taklif etgan mutaxassislarimiz aynan bu jarayonda nima qilish kerak, bu jarayonda qilinishi kerak bo'lgan ishlar va bizga tavsiyalar, xulosalar beruvchi mutaxassislarni taklif etganmiz. Ular bilan suhbatimizni boshlashdan oldin bizning aynan mana shu issiq iqlim sharoitida choralar haqida lavhamiz bor. Mana shu lavhadan ko'rsatuvni boshlaymiz va keyin suhbatimizni, to'g'rirog'i bahs munozaralarimizni boshlaymiz. Oftob urganda qanday davolanishni bilasiz? Oldini olish kerak-da. Xo'p. Bosh kiyimda yurish kerak oftobdan saqlanish uchun. Agar urganda, oftob urganda qanday davolanish kerak dedingiz? Birinchi yordam. Когда солнечный удар бывает, нужно в первую очередь вызвать скорую. Eng birinchi yordam. Kim biladi, qatiq ichish kerak. Avvalambor shu ko'chada bir otasi yiqilib qolsa, salqinga olib o'tamiz. Ay suv bo'lsa suv bo'lmasa magazinni ichani odam qurib qoladi organizmi suvga muhtoj suv bilan ta'minlash kerak deb o'ylayman. Bu avto bo'lganda birinchi nima qilamiz? Qo'l latta bilan artib ana qilinadi-da. Bilmasam avto urganda kim bilsin endi? Avto urganmi siz? Ha, yo'q, urmagan chiqmayman. Hozir bankka chiqdim pensiyaga. Ana mal issiq paytida ko'proq nimalar iste'mol qilish kerak? Choy. Choy. Suyuqlik narsa. Ko'proq suyuqlik ichamiz. Keyin ana chachratqi degan ana o'simlik bor, kechqurun olib, uni issiq suvga o'tib qo'yamiz. Ertalab tong otmasdan o'shanda yuvinamiz. Shu suyuqlik qatta-qatta o'shanaqa ichamiz. Ko'proq qatiq ichish kerak, suyuqlik narsalar ichish kerak. Menimcha suv ichib qatiq ichirsa kerak, bilmadim. Birinchi yordam men o'zim bo'lsam, dori sachratib-pachratib yuvinaman, boshqalarman. Nasıl çürüdüğün doğru içemem, parasetamol. Yok, uyumda yatıp damım olamam. Hazır mecbur bu gençin çıktım. Hafta oğlan var, vurmasın. Hafta vursa, salkında oturup, mızı çay içip, şırın çay içip, özümü saklayayım. Eğer hafta vurganda birinci yordam kanda görsen? Kireyiz. Bilmezse. Birinci yordam, özünü salkınca alış. Issiq suv, muzli suvlardan ichish kerak. Bilmadim endi birinchi yordamni. Iloji suv salqinda yuvamiz. Ana mana issiqdan qanday himoyalanish mumkin? Soyabonlar tutib yurish kerak, soya salqin joylarda yurish kerak. Juda ham zarur bo'lmasa, bunaqa issiq kunda qoq abetida, peshin vaqtlarda salqin joylarda yurish kerak. Demak, issiq urushi, umuman oftob urushi haqida hozir lavhani tomosha qildik. Umuman oxirgi yillarda mana shu issiq urushini ko'payotganligining bir sababi haqida hozir biz jonli efirdan oldin Baxtinzo bilan biroz suhbatlashib oldik. Umuman ekologiya qo'mitasi mutaxassisi sifatida Azizjon aka sizga birinchi savol bermoqchiman. Mana bizni yurtimiz 4 fasl bo'lishiga qaramasdan oxirgi paytlarda o'sha issiq haddan tashqari, endi bizning nazarimizda haddan tashqari ko'payishi bo'lyapti. Bu nima bilan bog'liq bo'ladi? Bu issiq qachongacha davom etadi? Bu endi har yili mana shu issiqqa chidashimiz, mana shu issiqqa umuman o'rganishimiz kerakmi? Avvalambor assalomu alaykum. Umuman bunga fikrlar ko'p. Issiqni, demak, havoni yildan yilga ishi avvalambor tabiat, inson, jamiyat degan uchtalik bilan bog'liq. Chunki bu muammo, ya'ni uchlikning muvozanati uyg'un rivojlanish bilan bog'liqdir. Ushbu muvozanat yo'llarini topish va uni saqlash uchun quyidagi chora-tadbirlar amalga oshirish lozim. Misol uchun iqlim o'zgarishi muammosi mazmun mohiyatini chuqur anglash kerak birinchi navbatda. Ikkinchi issiqxona hosil qiluvchi gazlar atmosferaga chiqarishini kamaytirish imkoniyatini beruvchi, demak, yangi texnologiyalarni ishlab chiqish va yo'lga qo'yish tavsiya etiladi. Muqobil energiya manbalariga o'tish. Uchinchisi, ekinzorlarda ayniqsa shu metan gazi ajralib chiqishi kamayadigan texnologiya va usullarga erishish tavsiya qilinadi ekologiya nuqtai nazaridan. Hamda uy-joy va binolarni isitishda tejamkor ekologik talablarga javob beradigan usullarni joriy etish kerak. Har bir inson sayyoramiz, umumiy uyimiz tuyg'usi va mas'uliyatini oshirish bo'yicha barchani ekologik madaniyatni oshirishimiz kerak. Mana tahlillarga ko'ra mutaxassislarning fikricha, so'nggi asrda, ya'ni 1901-yildan 2012-yilgacha o'rtacha 0.89 Celsiy bo'yicha global isish harorati kuzatilgan. Bu kuzatishga asosiy sabablardan biri mana ahamiyat beradigan bo'lsak, dunyo bo'yicha bir kunda 9 milliard litr
литр нефть яқылады. Бұның нәтижесінде хаваға SO2-нің мықтары еліге 30%-ге артып бармақта, оның ақыбатлары есе харарат ашы нәтижесінде мұзликтерінің еріші ва көпләп ұшбу сәбәпләрге дұчар боламыз. Мысал үшін, қазіргі айны дәмінде юртымызда демек, язғы термик депрессия халаты хам күзәтілген. Бұның асаси сәбәпләрі, яғни неме дегені, юртымызда 6-8 июль күнләрі термик депрессия күзәтіліш айтылмақта, айнан шу сәнәлерді тұрыпмыз. Хазір язғы термик депрессия бұ тропосфераның құйы қысымындағы пәст басымны зонада 100 бередіген синоптик хадисе болып, бұлытсыз ыссық абы-хавада рой бередіген циклонларының харекеті тұфайлы келіп чығады. Бұнда харарат ваха худутларымызда 43-45 дәреже кече, чөлілерді есі 48-50 дәреже кече көтәрліші күзәтілген. Әне шу, қазір ыстық ықлым шарайты өткен әсірді башылардан бұйан көтәріліп бар епті дейіпсіз. Әгер шу көтәріліш шу дәрежеде давам етәдіген болса, мәне, Низам жан, алым сұфаты да сізден сұрамақ үші болғаным. Инсан организмі енді шүнге масылашып бары веріш керек ме? Albatta bu o'rinli savol, lekin eng avvalambor biz o'zimiz issiq iqlim muhitida yashaymiz, quruq mikroiqlim sharoitida, lekin bizda yil fasllari to'rtta bo'lgan bilan yoz mavsumida hozir bugungi kunda biz chilla davrini boshlanish davrida turibmiz. Agar buni olim sifatida emas, o'zimizda aholini ommaviy tilda aytganimizda bizda yoz va qish chillasi bordi. Шу чилла пайтида ахолини асрлар давомида ота-боболарimizда айтган фикрлари бор. Бу албатта ҳарорат кўтарилади. Ана шу ҳарорат кўтарилган жараёнга биз тайёр бўлишимиз керак, ҳамда бунда қилинадиган гигиеник чора-тадбирлар бор. Экологик қўмита масъул раҳбари айтганларидек, албатта ҳар қандай шароитда ишлаб чиқариш жараёни бўладими? Бизда davolash profilaktik jarayoni bo'ladimi, insonlarning yashash muhiti bo'ladimi, ovqatlanish sharoiti bo'ladimi, har birida eng asosan atrof muhit omillarida mana shu havo haroratining ko'tarishiga, ya'ni atmosfera havosiga chiqayotgan zararli omillarning ta'siri bo'ladi. Bu o'sha havo tarkibidagi yengil ionlar miqdorini kamaytirib yuboradi. Shuning uchun biz har bir insonda biz o'zi sharqda yashaymiz, sharqona madaniyatimiz bor. Ana shu ayrim madaniy urf-odatlarimizni yo'qotganligimiz uchun albatta ko'p qavatli binolarda turishimiz, aholi sonining keskin o'sish jarayonlari ham mana shu atmosfera havosiga chiqarayotgan barcha chiqindilar bular yetdilar. Ya'ni mana shu avtomobillardan bugungi kunda avtotransport miqdorining kun sayin aholi orasida o'sib ketishi, ya'ni bir uyda deyarli 3 tagacha avtomashina yoki 4 tagacha avtomashina jarayonlari bor. Ana shulardan chiqayotgan chiqindi albatta atmosfera havosini buzish bilan birgalikda yanada mana shu yozgi mavsumda haroratni ko'tarilishga sharoit yaratadi. Lekin albatta bu havo harorati ko'tarilishiga biz tayyor turishimiz kerak. Bu bilan aholini vahimaga tushirishimiz kerak emas. Mana agar o'tgan yilgi bilgan bo'lsak, hammamiz COVID-19 pandemiyasi paytida juda ko'p vahima bo'ldi. Biz har qanday sharoitga tayyor turib, bizda hammasi ilmiy asoslangan manbalar bor, shunga javob berayotgan holatni bilishimiz kerak. Bu holat nimadan baholanadi? Eng birinchi yondosh kasalligi bo'lgan aholi, bizda o'zimizda sharqona madaniyatimiz bor-ku, mana yoshi kattalar, yoshi ulug'lar, salomatligida nuqsoni bo'lganlar hamda eng kichik qatlam bo'lgan yosh bolalarni o'sha kunning ikkinchi yarmida, ya'ni bizda quyoshning tik tushadigan issiq darajasi bo'layotgan soatlarda o'sha oftob urushdan saqlashga qo'yilgan gigiyenik ko'nikmalar va talablarimizga javob berishimiz kerak. Ana shu eng birinchi bizani profilaktik talablarimiz bo'ladi. Endi uy ichida qiladigan ishlarimiz ham juda ko'p, lekin o'sha nam tozalash ishlari, har bir uydagi texnika vositalaridan foydalanish, bularga qaraganda talab ovqatlanish tartibi, kun tartibimizda даже bizani o'sha yuvinish tartiblarimiz hammasiga rioya qilgan holatimizda bugun albatta aholiga biz bu tushunchani ommaviy oboramiz, lekin bugun shunga to'xtalamiz. Bularga rioya qilishimiz yana ham qaytarib aytaman, yondosh kasali bo'lgan bu bronkial astma kasali bo'lganlar eng asosan bular qiynaladi bu issiq holatda, yurak qon tomir tizimi kasallari hamda qandli diabet bilan kasallangan aholini biz ehtiyotkorona saqlashimiz kerak. Shu bilan birgalikda boyagi yuqoridagi go'daklarni aytdik. Albatta bu sharoitlarga rioya qilganimizda hamda boya hamma aytyapti,
suyuqlikning me'yorida ichishi buzvorishimiz ham o'sha issiq iqlimga organizmning javob reaksiyasini yo'qotishimizga bo'ladigan holat bo'ladi. Bularning hammasi ilmiy tadqiqotlarda o'z aksini topgan, yanada yangi tadqiqotlarga o'zini Ali nima deydi, ta'sirini ko'rsatadi. Bu borasida qilinadigan ishlar qilingan. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan mana Barnoxonim Odilova bular hozir yana to'xtaladilar. Hamma talablar ilmiy asoslangan tartibda yozib qo'yilgan. Faqat bunga aholi rioya qilish kerak xolos. Zurniyor aka rahmat. Hozir mana shu issiq iqlim sharoitida qanday kiyinish kerak, qanday ovqatlanish kerak bo'lgan tavsiyalarni berasizlar albatta. Tomoshabinlarimizga ham eslatmoqchiman. Hozir studiyamizga 3 nafar shifokorni taklif qilganmiz. Ana shu tavsiyalarni berishadi. Undan oldin gidrometeorolog mutaxassis sifatida Doniyor aka sizga murojaat qilmoqchiman. Bu vaziyat qachongacha davom etadi? Mana 6-8 kunlari deb internet nashrlarida, ommaviy axborot vositalarida e'lon qilindi. Qachongacha davom etadi va mana shu issiq chillada yana qaytariladimi? Baribir bir muddat, balki bir oy oldingi vaziyatni aytarsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Hozir Azizjon aka to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. O'zgidromet ma'lumotlari asosida o'qib o'tdilar bu termik depressiya hodisasini. Bu hodisani, demak, ma'lumotni biz 5-iyul sanasida berdik, ya'ni 6-8-iyul sanalarida termik depressiya hodisasi kuzatilishi haqida. Umuman bu hodisa oxirgi 10 yillik tahlillarga ko'ra bizda 5 marta kuzatilgan. Demak, 2012-yilda avgust oyida kuzatilgan. 18-22 avgust kunlari termik depressiya hodisasi. 2015-yilda kuzatilgan iyulda. 2018-yil yana iyul oyi. 2019-yil bu 11 kun davom etgan. 11-iyuldan to 22-iyulgacha havoning harorati kunduz kunlar 40 darajani pastlamagan. 2020-yilda o'tgan yili bizda havo harorati iyunning boshida 40-12 darajaga ko'tarildi-da va yozning qolgan kunlari davomida havoning harorati 40 darajadan oshmadi. Bu yil esa 2021-yil 3-8 iyun kunlari bizda Eron hududidan issiq havo massalari kirib keldi. Bu demak alohida tur, 13-chi turga mansub. Bu kichik bosimli past gradientlik maydon deb ataladi terminologiyada. Ana shu hodisa tufayli bizda havo haroratining ko'tarilishi kuzatildi, lekin termik depressiya emas. Va 3-8 iyul sanalarida biz yana O'zgidromet xodimlari 30-iyun sanasida prognozni berdikki, 3-8 iyul kunlari havo haroratining ko'tarilishi, dastlab 13-chi tur kirib kelishi Eron hududidan va 6-8 kunlari bu termik depressiyaga o'tishi bo'yicha. Endi qachon bu orqaga qaytadi degan savol. Demak, 8-iyul sanasidan boshlab Qoraqalpog'istonda havo harorati nisbatan pastlay boradi. Demak, bu nimani hisobiga? Bu Kaspiy bo'yida shakllangan nisbatan salqin havo massalari kirib kelishi hisobiga. Dastlab Qoraqalpog'istonda 8-iyul sanasidan boshlab havo haroratlari me'yorga yaqinlashadi va 9-iyuldan boshlab respublikaning boshqa hududlarida ham havo harorati me'yorga yaqinlashadi. Endi hozir tomoshabinlarimiz ham ko'rib o'tirishdi, hozir bizni suhbatimizni eshitib o'tirishdi va bitta haqli oddiygina savol tug'iladi. Hozir issiq, men nima qilishim kerak? Qanday qilib bu vaziyatdan o'tishim kerak? Deb savol berishadi. Ruxsat bersangiz, men javob bersam shu savolga. Mana Nizom aka aytganlaridek, tabiat bizni injiqliklarimizga emas, biz insonlar tabiatni injiqliklarga ko'nika borishimiz kerak. Oddiy bir misol, masalan, qish kelishidan oldin biz o'zimizga mavsumiy kiyimlarimizni tayyorlaymiz. Etiklar olamiz, paltolar olamiz, issiq kiyimlarni sotib olamiz va ularni tayyorlab qo'yamiz. Xuddi shunday bahor mavsumi kelishi bilan albatta soyabonlarimiz bormikin, suv o'tkazmaydigan oyoq kiyimlarimiz bormikin deb ularni ham albatta tayyorgarlik ko'rib qo'yamiz. Xuddi shunday yoz fasli boshlanishi bilan bu har yilgi odatlarimiz albatta yozda aynan mana shu quyoshni qaytaradigan kiyimlarni tayyorgarlik ko'rib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, yoz mavsumi mana boshlangandan keyin albatta birinchi navbatda endi uyda o'tiradiganlar, lekin xizmat vazifasi bo'yicha doimiy ko'chada yuradigan kasb egalari ham juda ham ko'p. Men aynan mana bugungi kundagi noodatiy issiq kunlarida uyda o'tiradiganlarga tavsiya qilgan bo'lardimki, agar ehtiyoj bo'lmasa, zarurat bo'lmasa, kunning tig'i paytida, ya'ni ertalab soat 11 dan kechki payt soat 17:00 gacha zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta, kasb taqozosi bilan ko'chada
ishlaydiganlarga ularga yana alohida tavsiyalarimiz albatta bor. Shu bilan birgalikda ko'chaga chiqqan paytda ham qanday kiyimlarda chiqishimiz kerak. Birinchi navbatda bizni ustki kiyimlarimiz paxta matodan tayyorlangan, juda ham siqib turmaydigan, biroz kengroq bo'lgan va ochiq ranglarda bo'lishi kerak bo'ladi. Chunki ochiq rangdagi kiyimlar ular quyosh nurini qaytarib beradi. Demak, organizm buni o'ziga qabul qilmaydi. Va yana shunday holat borki, biz bilamiz, quyoshni har doim birinchi navbatda bu quyosh nurlari birinchi navbatda bizga boshimiz orqali kirib keladi. Demak, boshimizni birinchi navbatda himoya qilishimiz kerak. Bunday holatda turli xil shlyapalar, panamalar, kepka yoki soyabon olib yurishdan biz hech qam tortinmasligimiz, uyalmasligimiz kerak bo'ladi. Yana bir holat borki, albatta bu ko'proq ayollarimizga ham mos, chunki ayollarimizga tavsiya bo'lgan bo'lardi. Ko'pincha biz quyoshda tikka yurgan paytimizda yuzlarga turli dog'lar tushishi yoki bo'lsa termik kuyish holatlari ham bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda ko'chaga chiqadigan ayollarimiz albatta maxsus kremlardan foydalanishlarini tavsiya qilgan bo'lardi. Shu bilan birgalikda endi bu bunga mos oyoq kiyimlarimiz ham albatta mana shunga mos bo'lishi, ya'ni havo o'tkazuvchi oyoq kiyimlar bo'lishi kerak bo'ladi. Endi mana yuqorida ham aytishdi, lavhalarda ham aytishdi, nima uchun quyosh urush holati bo'ladi? Chunki organizmda bu birinchi navbatda suvsizlanish holati yuzaga keladi. Suvsizlanish holati yuzaga kelgandan keyin kelmasligi uchun albatta biz yonimizda o'zimiz bilan suv olib yurishimiz zarur bo'ladi. To'g'ri, bugungi kunda qatorimizda shoxobchalarda suvlar sotiladi. Har qanday, misol uchun o'sha damlamalar, suvlar, turli xil tayyor gazli gazsiz suvlar bor. Men tavsiya qilgan bo'lardim, tayyor gazli suvlardan emas. Yoki bo'lmasam sanitariya gigiyena qoidalariga ular mosmi yo'qmi, ularni bilmaymiz. Turli bugungi kundagi sharbatlar ham bor, ularni emas, uy sharoitida tayyorlangan o'sha qoqlardan yoki o'sha mevalardan shakar solinmagan sharbatlarni iste'mol qilishni. Yoki bo'lmasam ota-bobolarimiz ham bu narsani aytishadi, chanqoqni bostirishga ko'k choyga yetadigani yo'q deb. Mana bu narsalarni doimiy yonimizda olib yurishimiz kerak bo'ladi va agar ishimiz taqazo qilib biz ko'chada bo'ladigan bo'lsak, uzukun ko'chani o'sha kun tig'ida emas, ko'proq salqin joylarda ham bir pas o'tib, dam olish va mehnat qilish sharoitini o'zimizga biroz moslashtirishimiz kerak bo'ladi. Barnopa, mana hozir aytganingizdek, mana oddiy hayot tarzimizda uchraydigan holat muzdekini gazli suv ichkimiz keladi, shirin suv ichkimiz keladi. Endi nomini aytsak, hozir reklama bo'lib qoladi-ku. Shunaqa ichkimiz keladi. O'zi umuman ovqatlanish ratsioni qanaqa bo'ladi? Muzdek suv haqida aytib o'tay, agar ruxsat bersangiz, ovqatlanish marhamat siz nima qilasiz? Muzdek suv haqida aytmoqchiman. Tashqaridan kuyib yonib kelganimizdan keyin xonaga kirganda bizni kutadigan narsa faqat 3 narsa bo'lishini xohlaymiz. Bu birinchisi muzdekkina suv. U qanaqa bo'lmasin, gazli, gazsiz, qanaqa bo'lmasin, muzdekkina suv. Shuni mazza qilib 1 litr bersa, 1 litr ichib olsam deymiz. Yoki bo'lmasa muzdekkina o'sha sovutgichi bor konditsionerlik xona, shunda kirsam u mazza qilsam deymiz. Va uchinchisi muzdekkina hovuz. Va mana yozgi paytda biz juda ham yaxshi ko'ramiz, ko'pincha oftobda toblanishni yaxshi ko'ramiz. Hovuzlarga misol uchun borishda, ariqlarda cho'milishni yaxshi ko'ramiz. Nima uchun bu narsalar mumkin emas? Chunki tana haroratimiz, masalan, ko'chadan kelganimizdan keyin albatta 40 daraja. O'sha 36, 38 kelsangiz 40 daraja bo'lib turibsiz. Qanaq qibsiz 15 daraja bo'lgan, misol uchun, o'sha muzdek suvni ichganingizdan keyin birdaniga spazm boshlanadi. Ya'ni o'sha muchaklar torayishga boshlaydi. Nima uchundir biz mana shuni agar kelgan zahotimiz emas, birozgina masalan birozgina yuvib olgandan keyin, ozgina o'zimiz bosib olganimizdan keyin uni kichik-kichik qultumlar bilan ichadigan bo'lsak, u bizga birdaniga dast ko'tarib ichganimizga nisbatan ta'siri ancha pasayadi. Va ayniqsa gazli shirin ichimliklarni ichish qat'iyan bu holatda man qilinadi. Va eng asosiysi bu gazli shirin ichimliklarni tarkibida kofein bo'lgani ayniqsa biz uchun chunki zarar bo'ladi. Yana bir holat, nima uchun muzdek konditsionerli xonaga birdaniga kirish mumkin emas? Yana o'sha temperatura, tana harorat darajasini birdaniga o'zgarishi. Bu holatda ham albatta biz birinchi navbatda eng yengil bo'ladigani bu miyozit, ya'ni mushaklarni shamollashi bo'lsa, undan qolgani turli xil nevritlar, ya'ni o'sha nimagadir bir kun yotuvdim, qo'lim og'rib qoldi deb chiqishadi, ya'ni nevrit holatlari va eng yomoni pnevmoniya holatlariga ham, buyraklar shamollash holatlariga ham olib kelishimiz turli xil kasalliklarni, o'sha yondosh kasalliklarimizni
qo'zg'alish davrini keltirib qo'yish holatimiz ham bo'lishi mumkin. Nima uchun muzdek hovuzga birdaniga sho'ng'ish mumkin emas? Hayotda juda ham misollar juda ham ko'p. Masalan, biz aytamizki, nima uchundir muzdek hovuzga sho'ng'ibdi-ku, chiqmabdi. Tomir chiqmabdi deyishadi. Nega esa oyog'i tomir tortishib qoldi. Oyoq tomir tortishi bu eng yengil holat. Nega? Chunki aynan mana shu muzdek suvga birdaniga o'sha ko'cha harorati 40-50 daraja bo'lib turganda, suvning harorati 18-20 daraja, o'zingizning haroratingiz 40 daraja bo'lib turganda, birdaniga keskin suvga sho'ng'ish orqali tomirlar keskin torayishi, mushaklar torayishi bo'ladi. Tomir oyoqdagi tomir torayganda u faqat tortishadi xolos. Masalan, harakatlanish cheklanishi mumkin. Lekin bu mushaklar agar yurakda tortishib qolsa-chi? Yoki miyada ular birdaniga tortishib qolsa-chi? Hattoki to'satdan o'lim holatlari ham mana shu joyda bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham hovuzlar biz uchun juda ham yaxshi, jonimizga aro kiradi. Lekin ularga birdaniga, masalan, bosh bilan sho'ng'ish yoki birdaniga keskin tashlash emas, asta-sekinlik bilan tushib, ularga badanni o'rgatib, keyin tushish zarur bo'ladi. Ovqatlanish haqida ham gaplashaylik. To'g'ri aytasiz. Bugun Barnopa juda ham to'g'ri gapni aytdingiz. Suvni birinchi navbatda suvni me'yorini organizmga ta'minlab berish. Lekin bugungi kunda suvimizda minerallar yetarli emas. Tanadagi suvni ushlab qolish uchun minerallar kerak. Minerallarni biz sabzavotdan olamiz, ko'katdan olamiz. Lekin bizga ko'katda bugun taomnomamizda yetarlicha yotganimiz yo'q. Masalan, birgina kaliyning yetarli emasligi organizmda davleniyani ko'taradi. Masalan, minerallarni tanada yetarli emasligi kun bilan bizga murojaat qilib keladigan bemorlar shuncha ko'p suv ichsam ham terlab, ter bilan chiqib ketyapti deydi. Bunday paytda mineralning yetishmaganligi. Masalan, kalsiy, kaliy, magniyni biz oziq-ovqatdan olamiz. Oddigina vitamin C'ni, masalan, iste'mol qilish kerakligini pandemiya hammaga o'rgatdi. Lekin ko'pchilikdan so'rayman, vitamin C qaysi mana shu mevada bo'ladi desam, hamma limon deb aytadi. Lekin birinchi bo'lib olim shu limonda aniqlagani uchun uni vitamin C deb belgilaganda, aslida vitamin C'ning 100 grammida bor yo'g'i 60 mg. Bir kunlik kalsiy bizga 1000 mg'dan 1200 homilador ayollarga, yoshi katta erkaklarimizga, yoshi qarilarda 1500 mg'gacha kalsiy tavsiya etiladi. Buni hammasini oziq-ovqatdan yeyishimiz kerak. Uning uchun 1 kilo 200 to'g'ri kiyish kerak yoki bo'lmasa qatiq 1 litr qatiq ichish kerak. Qaysi birini tanlaysiz? Yaxshisi qatiq deb o'ylayman. Chunki qatiqda zardobga boy, shuningdek kalsiy, kaliy, magniyga boy bo'lgani uchun ichki ishqoriy muhitimizni salqinligini saqlab beradi. Suvni tarqab ketmasligi, tanadan tark etmasligini, ushlab qolishni yordam beradi. Shuningdek ichak faoliyatini yaxshilagani uchun mana biz boya aytib o'tdik, tashqi ekologiyadan bizga zarbalar kelyapti. Lekin biz ichki ekologiyamizni har xil kerak-kerak emas konservantlar, toksik zaharlaydigan oziq-ovqatlar bilan iste'mol qilib, ichki ekologiyamizni ham buzyapmiz. Qonimiz quyuq, masalan, vaqtida suv ichmaymiz. Suvning ichishni ham qoidasi bor. Uni kun davomida bo'lib ichadigan bo'lsakgina bizga yordam beradi. Ba'zida ko'p suv ichib olamiz. Unda biz o'zimiz organizmimiz qiynab qo'yamiz. Organizmi moslashuv qobiliyati bor. Shuningdek, rezervlari bor. Lekin masalan, yoshlar bugun bu mavzu menga tegishli emas deyishi mumkin. Chunki ularning rezervi bor-da. Yosh kattalar rezervi tugadi, shuning uchun bugun kasaldan boshimiz chiqmayapti. Lekin agar rezervimizni saqlaydigan bo'lsak, ovqatlanishimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi kunda yarim kilo sabzavot Jahon sog'liq saqlash tomonidan tavsiya etiladi. Bugungi kunda. Chunki o'simlik tolalari eriydiganlar 30 mg, erimaydiganlar 47 gram tavsiya etiladi. Lekin buni hammasini qonun qoidasini o'rganish uchun menimcha aholini tib madaniyati ustida ham ishlashimiz kerak. Shuning uchun ovqatlanishni bugungi kunda issiq kunda aynan yengil hazm bo'ladigan, dimlab pishiriladigan, mana shu osongina mantib pishiradigan idishimiz bor. Hamma sabzavotlarni ham shu yerda pishirishimiz mumkin. Lekin eng qizig'i tuzga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Tuz bizani me'yorimizdan oshiqcha tuz iste'mol qilayotganimiz bu tasdiqlangan. Ya'ni ozginagina ertalab
mana shu dudlangan kolbasa yedigan bo'lsangiz 100 gram bir sutkalik tuzni iste'mol qilib bo'lgan bo'lasiz. Shuning uchun bugungi kunda tuzning me'yori 20 gramdan 30 gramgacha oshib ketyapti. Bu esa tanamizda kaliyni olib chiqib ketishga yordam beradi. Agar tuz tanada ko'payib ketadigan bo'lsa, kaliy o'zi sabzavotdan kirib kelmayapti kaliy. Yana tuzni ko'p yeyapmiz, uni chiqarib yuboryapmiz. Oqibatda bizning kasalligimiz yana ko'payapti. Shuning uchun bugungi kunda mana shu ovqatlanish qoidasida yotgan oziq-ovqatimizning 60% uglevodlarga qaratishimiz kerak. Sabzavot, ko'katlar, yotgan taomlarimizni 30%ini go'shtli mahsulotlar, dimlab pishirilgan yengil hazm bo'ladigan, ayniqsa yoz kunlari yengil hazm bo'ladigan, chunki issiq paytida mana shu qon tomirlarimiz bizada qon aylanishi stimulyatsiya, ya'ni oshqozon osti bezlarini ishlab chiqarishi susaygani hisobiga odamlarda ishtaha bo'g'iladi. Shuning uchun buning sekretsiyasi kamaygani uchun hazm ham yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun yengil ozgina, masalan, 5 mahal oshqozonga mana shu mushtday ovqatgina sig'adi. Undan oshig'i sig'maydi. Va ishlab chiqarayotgan oshqozon osti bezini soki mana shuni parchalay oladi. Undan ko'pini parchalay olmaydi. Yoki kechqurun kelib, 6dan keyin 2 barobar ovqat yeyish o'zlariga ziyon qiladi. Bunday issiq kunlarda ayniqsa mana suv, qatiq, ko'kat va dimlangan taomlarni tavsiya qilgan bo'lardim. O'zi umuman mana shu to'yib ovqatlanish va kam-kam ovqatlanish. Albatta, 5 mahal ovqat mana shu qo'lingizning hajmiga sig'adigan ovqat bilan yeydigan bo'lsangiz, o'shani rejimga soladigan bo'lsangiz, shundagina siz sog'lom turmush tarziga o'tasiz. Agar siz kun davomida yemadingiz, kechqurun 2 barobar yedingiz, siz uni ta'minlab berdim deb o'ylamang. Siz aksincha organizmingizga ziyon bergan bo'lasiz. Chunki uni parchalash uchun yetarli darajada oshqozon osti bezi soki, masalan, ertalab 9dan 11gacha zo'r ishlaydi. Ular keyin sekinlashadi. Masalan, aynan ertalab nonushta yemayapti. Ko'pchilik nonushta qilmaydi. Masalan, kalsiyni yetarli bo'lishi uchun ertalablar sut ichganmiz. Lekin bugun sutni ratsionimizdan chiqib ketgan. Ko'pchilik sut ham ichmaymiz. O'shaning uchun tanada suvni yetarli darajada olib qolish yo'li bu minerallarga boy sabzavotlar, ko'katlar, ayniqsa ildizli mevalarda juda ham ko'p bo'ladi. Damlamalarda ham juda ham ko'p. Ya'ni tanada suvda agar qo'shimcha yondosh kasalligi bo'lsa, masalan, davleniyasi bo'lsa, qandli diabet bo'lsa yoki bo'lmasa astma bo'lsa, bular uchun xavfli. Chunki bu xuruj beradigan davr boshlanadi. Shuning uchun ularga damlamalardan o'sha tanani o'z holatini saqlab turadigan damlamalar bor. Masalan, o'sha damlamalardan kiyik o'ti, masalan, nima davleniyani me'yoriga ushlab tura oladi. Shunday damlamalarda iste'mol qilishi mumkin qo'shimcha. Rahmat. Hozir mana yozning issiq kunlarida mana aytib o'tganlardek bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Biz bilamiz, yozda tong erta otadi va kech botadi kun. Demak, biz 5 mahal, 6 mahal ovqatni bemalol iste'mol qilishimiz mumkin. Mana hozir Baxtinso aytganlaridek, ovqatni asosiy qismini, chunki organizm o'rgangani uchun ovqatning asosiy qismini, ya'ni 70%ni biz kunni birinchi yarmida iste'mol qilib tugatishimiz kerak. Faqat 30%inigina kunning ikkinchi yarmiga o'tkazishimiz kerak. Mana shundagina biz tunda yaxshi uyquni va ertasiga samarali mehnatni ta'minlab bera olamiz, xolos. Eng avvalambor, albatta, ovqatlanish har bir kasallikni oldini oladigan muammo. Sog'lom turmush tarzini 12 oltin qoidasi, 7 oltin qoidasi bor. Ovqatlanishni 12 mezoni bor. Ovqatlanish tartibini. Albatta, bu to'g'risida gapirayotgan paytimizda bizlar birinchi aytayapmiz, mana Barnopam kiyinish to'g'risida aytiladi, men bitta narsani aytishimiz kerak. Xolasiz, xolamasiz, aholi suvga boradi. Ochiq suv manbayiga boradi. Ana bu joyda ayniqsa bizlarni bolalarimiz ham. Hozir mana muzlatgichda turgan yaxna ichimliklar yoki bo'lmasamki uyda tayyorlangan meva va sabzavot sharbatlarini hozir bular aytdilar, kaliy va minerallarga boy bo'lganligi uchun vitaminlarga bularni kirib o'sha xolodilnikdan olib ichib mana shu ichgan holatda bugun hozir o'zimiz mana biz hozir pandemiya davrida turibmiz hamma joyda. Shuni olgandagi shamollash holati bor. Shuning uchun men eng avvalambor aytardimki, hozir biz aholiga o'rgatishimiz kerak. Mana ochiq suv manbayida cho'milayotgan paytda, biz bolalarga berayotgan paytimizda ovqatlanishdan 1 soat oldin kunda 2 mahal cho'milishga ruxsat berishimiz kerak. Agar bordi cho'milish havzalarida sharoitimiz bo'lmagan holatda
uyga kelgan mahalimizda biz albatta sharqona odatlarimiz bor. Eng yaxshisi birinchi harorat sovumagan holatda o'zimizning tana temperaturamizda har bir insonning tana temperaturasi yurak sohasidagi haroratli suvda yengil dush qabul qilishimiz kerak. Ana bu eng birinchi organizmni har qanday sharoitdan issiqdan saqlash holatidagi yengil shamollashni oldini oladi. Shu bilan birgalikda endi bizlar ovqatlanish paytida biz aytayapmiz, mana shu albatta go'shtni ham o'rni bor, lekin qovurilgan mahsulotlar xolasak xolamasak kechqurun bizni ratsionimizda bor. Baribir dasturxonimizga qo'yamiz. Hozir borgandan keyin, ishdan borgandan keyin birinchi o'rinda quyuq mahsulotlar bor. Quyuq ovqatlar bizda turibdi. Ana shu ovqatlarni albatta endi biz buni chegaralay olmaymiz, lekin boyagi aytganimizdek 15-20% kunlik ovqatlanish kechqurunga qo'yish kerak. Bemalol endi eng asosiysi shundoq ovqatlanib bo'ldikmi? Xalqimizda albatta yangi oilalarda bilib yuramiz, kattalarda ham birdan muzqaymoqqa o'tish holati bor. Buni hech kim chegaralay olmaydi. Bizani ovqatlanish prinsipimizda bu agar kunning ikkinchi yarmidagi o'sha tolma choyga kiritsangiz, mayli ish holatda qizlar, yoshlar o'shanga kiritsa ekan, bunga kiritmay turib kechqurun. Mana albatta quyuq ovqat yeymizmi? Erkaklar ham o'rganib qolgan. Shirinliging yo'qmi, olib kelmaysanmi deydi. Ana endi shirinlik deganingizdan keyin, bundan keyin qani muzqaymoqni uzatlaring chiqaradinglikdan deyiladi. Albatta desert hisoblanadi bu. Bu ovqatlarning hammasini biz chegaralash emas. Biz hozir ular etadi, bugun gapirdi, ommaviy axborot vositasida gapirishyapti. Buni iste'mol qilishganda kamroq iste'mol qilish kerak. Yana eng yaxshisi issiqda tanani toblanishdan oldini oladigan asriy bizda bitta odatimiz bu ayron. Ya'ni biz hozir hali ko'proq narsalarga to'xtalishdan oldin ayron mana sut mahsulotlarini to'xtatdilar, ertalab hammaga sut tavsiya etamiz. Yog'li sut issiq bo'lgan taqdirda ham tarkibida kaliy bor, kalsiy bor, fosfor bilan. O'suvchi organizmga kaliy bilan, kalsiy bilan fosfor hech qachon sut mahsulotidan boshqasidan tushgani so'ralmaydi. Bu tayanch harakat tizimini mustahkamligini oshiradi. Shuning uchun yog'sizlantirilgan sut beradigan bo'lsak, kunda o'sha abitlikdami, kechki ovqatdami albatta bir stakandan ayron berishimiz kerak. Ayron tananing ichidagi g'uborni oladi. Endi albatta mana bugun savdo rastalarida juda ko'p bizga aytayotgan paytimizda bizda mana shu hozir turayotgan paytimizda askorbin kislotasi, vitaminlar berayotgan paytimizda o'zimizda yana o'rgatishimiz kerak. Bekajonlar buni bilish kerak. Ayollarimiz albatta bundan chet borish kerak emas. Shakar solinmagan sharbat tez buziladi. Shakar solinmagan sharbatni albatta tayyorlagan mahalimizda uni sovutish bilan birgalikda albatta muzlatgichda ushlaymiz buni. Lekin shuni haroratiga e'tibor berishimiz kerak. Eng asosiysi o'sha bizga yana qaytamiz, xolazek xolamazek qaytamiz. Yurak qon tomir tizimi kasalliklari dunyo hamjamiyatida bizda emas birinchi o'rinda turibdi. Ularga o'rik bemalol o'rik bilan birgalikda yoki kamlab o'rik sharbati. Qandli diabet bilan xastalanadiganlar bor. Mana bugun hozir butun dalalarimizda shahrimizning hamma joyida issiq asfalt yuzasida tarvuz turibdi. Ana endi tarvuzni biz albatta ularni tekshirishda tarkibidagi nitrat nitrit tuzlarini davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi jamoat salomatlik agenti xodimlari tekshirib ruxsat beradi. Lekin albatta bugun bizni aholimiz tushunish kerak. Tarvuzni yema deyolmaysiz. Bolalarga berayotgan paytimizda ham buni haroratiga juda ham katta e'tibor berishimiz kerak. Sal issiq bo'lsa bu bo'ldi. Bizda diareya olib kelgandan keyin biz yana boyagi yuqoridagi o'zi organizm suvsizlandimi? Yana suvsizlanayotgan holatni keltirib chiqaramiz. Shuning uchun xalqimiz biladi. Men bitta narsaga to'xtalmoqchiman. Biz o'zimizni an'analarimizga qaytaylik.
asriy ananalarimiz kelayotganiga rioya qiladigan bo'lsak, albatta o'sha yengil kiyimlar, keng olinadigan, o'sha kuniga hozir 2 marotaba bo'lsa, keling biz 3 marotaba yengil dush qabul qilgan mahalimiz bilan birgalikda mana shu suyuqliklarni ko'paytirib yuborish kerak emas me'yordan. Biz belgilagan me'yorga 50 yoki 100 ml qo'shib qo'yadigan bo'lsak, biz o'ylaymizki, hozir bulay etgan haroratning keskin ko'tarilish bizda kasallikning epidemiyasi bo'ladigandek, harorat epidemiya jarayonida mana bular o'zlarini terminlarida aytishdi. Bundan albatta o'tamiz, lekin albatta bu bilan ehtiyotkorona o'tishimiz kerak. Chunki termik depressiya jarayonida bugun shifoxonalarimizda hozir boshqa kasallik bilan yoki bo'lmasamki COVID-19 bilan davolanayotgan bir sharoitda oq xalat kiygan hamkasblarimizni ham holatini tushungan holatda ularga keyingi muammo tug'dirmaydigan bo'lamiz. O'ylaymizki, bu holat yaxshi o'tadi. Xalqimiz bizni tavsiyalarimizga rioya qilishadi. Eng asosiysi biz irodali xalqmiz. O'zimizda madaniyatimiz bor. Yana bir ovqatlanish madaniyatidagi tartibga rioya qiladigan bo'lsak, bu holatdan yaxshi o'tamiz. Nizom aka, shu yerda bitta qo'shimcha qilmoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Chunki yozning issiq kunlarida biz ovqatlanish texnologiyalariga ham rioya qilishimiz kerak. Albatta. Bu haqda birozgina aytib o'tdilar, chunki yozning issiq kunlarida bakteriyalar, bular hammasi mikroblar tez rivojlanib ketadi. Va shuni asosida ovqatlar tez buziladi. Hattoki o'sha muzxonada yoki sovutkichda turgan ovqatlar ham bir sutkadan keyin uje ularni iste'mol qilib bo'lmaydi. Shuning uchun tavsiya qilgan bo'lardimki, ovqat mahsulotlarini faqat bugun iste'molga yetarli bo'lgan ovqat mahsulotlarini tayyorlashimiz kerak. Ularni ertaga peshinda yeyman, indinga kechqurunga yediraman deyishmas. Bugun faqat mana peshinma peshinga kechki paytga alohida boshqa ovqatlar tayyorlanishi kerak. Chunki bu orqali aynan zaharlanish holatlari, diareya holatlari ko'plab uchrashi mumkin. Buni ham albatta aytib o'tish joiz deb bilaman. Endi bekajonlarimiz shu paytda Barnopaning fikriga men qo'shilaman. Ovqat tayyorlashgan idishni gigiyenik talabiga ham e'tibor berishimiz kerak. Bordi unda qolib ketadigan holat bo'lib yoki yana o'sha tayyorlayotgan vaqtimizdagi issiqlik ham tayyor ovqat tarkibini ham buzib qo'yishi mumkin. Albatta. Ana o'sha narsa ham tez buziluvchi mahsulotlarga ehtiyotkorona bo'lishimiz kerak. O'sha bizani sof meva va sabzavotlarimizni shu oqib turgan vodoprovodni o'zini suvida 3-4 minut saqlab turib, yaxshilab yuvsak, buni muzlatishga qo'yishga muammo bo'lmaydi. Mana hozir ovqatlanish haqida gaplashdik, kiyinish haqida gaplashdik, lekin hali siz ham aytib o'tdingiz, Barnopa ham aytib o'tdilar. Cho'milish haqidagi suhbatimiz hali oxiriga yetmadi. Samandar aka, mana bu hozir cho'milish haqida gaplashdik, lekin ochiq suv havzalarida, hovuzlarda yoki o'sha oqar suvlarda cho'milish haqida ham aytsangiz va fontanlarda cho'milish. Fontanlarda cho'milish taqiqlanadi degan gap bor, to'g'rimi? Nima uchun taqiqlanadi? Ochiq suv havzalarida cho'milishda qanday tartib qoidalari? Albatta, keling, umuman olganda bir o'sha favqulodda vaziyatlarga biz tabiat hodisasi sifatida qaraymiz. Aynan tabiiy favqulodda vaziyatlar, umuman olganda tabiatdagi ozgina o'zgarish o'sha ko'ngilsiz hodisalar ayrim paytlarda favqulodda vaziyatlarni ham keltirib chiqaradi. Aynan mana shu jazirama issiq bilan yoki o'sha mavsumga xos favqulodda vaziyatlar ham ko'rinib o'tiradi. Aynan o'sha jazirama issiq bilan bog'liq holda ham bir qator o'sha ko'ngilsiz hodisa favqulodda vaziyatlarning sodir bo'lish ehtimolliklari ortadi. Bu hozirgi mana birinchi mavzumiz, ya'ni o'sha oftob urishi. Ming afsuski, xohlaymizmi yo'qmi, bunday hodisalar sodir bo'ldi, murojaatlar kelib tushdi. Aynan biz hozir qo'shimcha qilmoqchi edim, xalqimizga bir tushuncha beraylik, belgilari to'g'risida aytilmadi. Oftob urishda ham o'ziga yarasha bir belgilari bor. Buni avvaldan payqab olish kerak aholi. Sochun keling, birinchi o'sha loqaslik bo'lishi yoki o'sha boshni aylanishi, ko'ngil aynishi, bosh og'rishi, keyinchalik o'sha qayt qilishi, lekin shunday bir jarayonki, tez rivojlanadigan jarayon. Tez oxir oqibat hattoki yurak to'xtashgacha bo'lgan jarayon. Tez rivojlanib, yurak to'xtashgacha bo'lgan jarayongacha yetib olishi mumkin ekan qisqa vaqtning ichida. Demak, buni ham bir ko'ngilsiz voqea sifatida, ko'ngilsiz hodisa sifatida, kerak bo'lsa o'sha kerak o'sha inson uchun bir favqulodda vaziyat sifatida ko'rishimiz mumkin. Yana aytib o'tishimiz kerak, o'zi umuman olganda jazirama issiq nima? Bunga biz baho berishimiz kerak. Nimaga biz odatiy hollarda bo'lgan odatiy kunlarda bemalol uni qabul qila oldik-ku, lekin bir necha gradusga ortib ketganda bizga ta'sir qildi. Biz, demak, o'rgandik, bir necha kun o'sha 32, 37, 35, 37 gradusga o'rgandik.
to'satdan keskin havo o'zgarishi bo'ldi. Yuqorida aytganimizdek, o'sha havo oqimlari Eron, Turkmaniston hududlaridan kirib kelgandan keyin quruq havo oqimlari kirib keldida, keskin 10 gradusgacha ko'tarilib ketdi. Odatiy kunlik normalardan 10 gradusga ko'tarilib ketdi. Bu albatta, demak, yuqorida aytganimizdek, birinchi o'sha oftob urushi, kun urushi bilan bog'liq holatlarni keltirib chiqaradi. Keyingisi, demak, mana shu jazirama issiq bo'ldimi, aholimiz soya salqin joyiga intiladi. Soya salqin joyiga intiladi, suv havzalari cho'milishga. Keling, masalani muhimligiga e'tibor qarataylik. Yil boshidan shu kunga qadar respublikamizda 100 dan ortiq inson halok bo'ldi. Suvda cho'kib. Faqatgina suvda cho'kib. Endi aynan shu 2-3 kunni oladigan bo'lsak, kecha o'tgan kunlari hattoki 7 ta, 4 ta, 8 ta, 9 talab insonlarni suvda cho'kkanligi to'g'risida bizlarga xabarlar keldi qutqaruvchilarimiz tomonidan. Menga afsuski, o'sha qidiruv ishlari suvda cho'kish holatida qisqa vaqtning ichida insonni agarda suvdan chiqarib olmasa, uni asrab qolib bo'lmaydi. O'sha joyni o'zida qutqarib qolinmasa atrofdagilardan. Qarang, shunday bir raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, suvda cho'kib, asosan suvda cho'kkanlarni o'rganganimizda, ko'pchiligi suv havzasiga cho'milgani borib suvda cho'kib ketganlarni tashkil etadi. Cho'milgani borib. Endi ehtiyotsizlik oqibatida ham tushib ketishlar bor, o'sha ko'priklarning ustidan o'tganda yoki o'sha quvurlardan o'tganda yoki o'sha qo'lini yuvmoqchi bo'lib suvga engashganda suvga tushib ketish holatlari. Bundan tashqari, yana asosiy bir raqamga e'tibor qaratishimiz kerak. Suvda yuqorida aytib o'tgan o'sha 100 dan ortiq inson halok bo'lgan bo'lsa, shuni 50% dan ortig'i bugungi kunda 57 nafari voyaga yetmaganlarni tashkil etadi. Suvda cho'kkanlarni, bolalarni tashkil etadi. Bu ham ota-onalarimizga xohlaymizmi yo'qmi o'sha kattalarning mas'uliyatsizligi. Endi buni ham cho'milishni qoidasi bor deb qabul qilamizmi? Cho'milish qoidasiga qarab. Albatta, qoidasi bor. Hozir mana yuqorida aytib o'tildi. Kunning eng qizigan vaqtiga urg'u berildi. Soat 11:00 dan 16:00 gacha bo'lgan payt eng qizigan payt deyildi. O'sha paytda iloji bo'lsa hali ishimizni rejalashtirishimiz kerak. Asosiy ishni shu ertada, erta tongdan boshlab o'sha soat 11 gacha yoki kechki soat o'sha 16:00 dan kechga yaqin asosiy ko'chada bo'lgan ishlarimizni rejalashtirishimiz kerak deyildi. Xuddi shunday suvda cho'milishda ham mana shu qoidaga rioya qilishimiz kerak. Yuqorida aytildi mutaxassis tomonidan, o'sha biz qutqaruvchilarimiz tomonidan olib chiqilgan o'sha jasadlarda, o'sha yerda o'rganishlar amalga oshirilganda tomir tortishib halok bo'lish jarayoni, cho'kib ketish jarayoni juda ham ko'p. Mana yuqorida aytib o'tildi, qarang, qizib turgan tana suvga to'liq sho'ng'idi. Barcha organizmdagi o'sha retseptorlarni ishlashi yoki barcha organizmdagi nerv tolalarini tortishishi ko'p hollarda mana shu to'satdan bo'ladi yoki yana o'sha cho'kib ketganlarni bilan o'shalar bilan yaqinda birga borganlar bilan suhbatlashganingizda ular aytishadi, bu yigit, misol uchun do'stim, o'rtog'im juda yaxshi bilardi suzishni, o'zi sportchi, mana kuni kecha bir sportchi yigit cho'kib bo'ldi vodiyda. Kuni kecha bo'ldi, qarang, o'zi jismonan baquvvat, tayyorgarligi yaxshi, suvda yaxshi suza oladi. Ko'pincha mana shunday hollarda o'ziga yuqori baho berish yoki yuqoridagi aytganimizdek mana shu baholay olmaslik, qizib turgan tanani demak suvga birdaniga ham emas, birdaniga. Endi qarang, ruxsat etilgan joy bor, cho'milish uchun ruxsat etilgan joy bor, taqiqlangan joy bor, mana shuni ajratib olishimiz kerak. Demak, keling, daryolarimiz, kanallarimiz, ariqlarimiz, anhorlarimiz, bularni barchasida cho'milish taqiqlanadi. Cho'milish ruxsat etilgan joy maxsus plyaj zonalar, maxsus yaratilgan joy. U joyga mana e'tibor qaratgan, mana shu joyga borganlar e'tibor berishadi. Suvga tushishdan avval o'sha joyda dush qabul qiladi. Birinchidan tanani moslashtirish. Keyin ariqimiz, o'sha kanalimiz, daryomiz oladigan bo'lsak, keskin chuqur ruxsat etilgan joyda sekin oyog'i bilan suvga tushib boradi. Moslashib boradi. O'sha joyda ham ajratib qo'yilgan bolalar uchun alohida nari borsa 70 santimetrlik chuqurlikdagi joy. Kattalar uchun ajratilgan nari borsa 1.70 santimetr, 2 metrgacha bormaydi. Unga ruxsat etilmagan. Bu joyda cho'milish mumkin. Keskin chuqur emas, tana xohlaydimi yo'qmi sekin o'rganib boradi suvga tushganda. Daryolarimiz, ariqlarimizda bunga imkoniyat yo'q. Endi Samandar aka, endi O'zbekistonda hamma joyda plyaj yo'q. O'zbekistonda hamma joyi yoki shahar yoki Toshkentdan iborat emasda. Bu cho'milish uchun baribir daryolar, baribir anhorlar, baribir o'sha ko'llar yoki suv omborlarining yonida
cho'milishga to'g'ri keladi. Ularni ham cho'milishga moslashtiradigan joyi bor. Biz gigiyenistlar talab berganimizda tog'yon bag'rida bugun bolajonlarimiz dam olishyapti. Ular o'sha hammasi ochiq suv manbai yonida dam olgan bilan daryoning o'sha maxsus joyida bolalar cho'milish uchun belgilangan hududlar qilingan va bu joyda bu hududlarda ajratilgan qo'shimcha hududlarimizda agar sog'lomlashtirish maskanlari bo'lsa tarbiyachilarning mas'ulligi ostida biz bolalarni cho'miltirishimiz kerak. Endi aholi yashash punktlarida masalan Sirdaryo bo'yida deymiz bizda, Amudaryo bo'yida, Zarafshon daryosi bo'yida hammasida albatta bular aytganlaridek taqlaganlaridek tik tushiladigan joylardan ehtiyotkorona bo'lishimiz kerak. Har birida o'sha sekin oqadigan hamda sekinlik bilan tushadigan joyida biz aholiga tushuncha targ'ibot ishlarini olib borishimiz kerak. Katta yoshli aholi buni juda yaxshi biladi. Men ularning fikriga qo'shilib albatta voyaga yetmagan dedik. O'smir yigitlarimiz 12 yoshdan boshlab bizda bolalar 12 yoshi 6 oydan qizlarimiz yetila boshlashadi. Mana shu o'smirlik bo'lganda ayniqsa qizlar bizda tushunadigan o'g'il bolalarimiz tushunmaydi. Ana shu 12-15 yoshli bolalarimizga shu jarayon paytida ayniqsa ko'proq cho'milish yuzasidagi ulardagi o'lim holatlari ham kuzatiladi. Shuni ota-onalar tushuntirishimiz kerak va nazoratga olishimiz kerak. Qarang, 100 dan ortiq inson dedik. 100 dan ortiq inson. Balkim bu statistik bir raqam sifatida ketadi. Keling boshqa tomondan to'xtalaylik. Fojia sifatida qaraylik. Fojia sifatida. Biz mana yuqorida aytib o'tdim, shu voyaga yetmagan bolalar. Bir oilada shunday bir holat bo'ldiki, otasi, ota-onasi o'sha kichik bolani o'zidan sal kattaroq bo'lgan akasiga, opasiga topshirgan. O'sha kichik yoshdagi bola suvga tushib ketdi, akasi qo'rqib ketdi. Akasi ham o'zidan 1 yosh, 2 yosh katta. U ham xallayoqatsiz, suzishni bilmaydi. Uni olib chiqaman dedi. Tushib ketdi, u ham ketdi. Undan keyingisi ham sho'ng'idi, u ham ketdi. Bir oiladan mana o'tgan yili bo'ldi, bir oy. Mana buni fojia sifatida qarashimiz kerak. Qarang, bir statistik ma'lumot sifatida emas. Shu sababdan faqatgina ruxsat etilgan joylarda cho'milish. O'sha, hozir siz aytib o'tdingiz, mayli. O'sha favvoralar, ha? Favvoralarda ham biz mana mutaxassislarimiz mana yolg'on gapirishga qo'ymaydi. Favvoralarda ham cho'milish umuman mumkin emas. Favvorani o'ziga endi baho beraylik. Favvoradagi suv o'zida aylanma harakat qiladi. Bu yuqumli kasallik yuqishi mumkin. Istochnik infeksiyada. O'zida bir joyda turgan suv hisoblanadi, to'g'rimi? Favvora nima uchun qilinadi? O'sha yerda yuqtiradi. Mikroklimatda mana qarang, favvora nima uchun? O'sha joyda mikroklimatni iqlimni mo'tadillashtirib berish uchun. Havodagi changni, havodagi hozir mana kasalliklar deymiz, havodagi barcha g'ubor kasalliklarni o'ziga oladi. Undan tashqari o'sha favvorada bir qancha o'sha yerda cho'milishyapti, bolalar, bir qancha inson, hattoki kattalar ham suvga tushib oladi shu paytda. Barchasidagi kasalliklar hammasi o'sha suvning o'zida. Yana aylanib, aylanma harakatini boshlaydi. Hattoki qo'lni yuvish tavsiya etilmaydi bunday favvoralarda. Qo'lni yuvish tavsiya etilmaydi. Qarang, cho'milish jarayoni. Samandar aka juda yaxshi mavzuni ko'tardilar. Biz hamkorlikda ham ish faoliyatini olib boramiz. Shu yerda bir narsa savol tug'iladi barchaga. Mutaxassislar jamlangan, xususan tayyorgarlik nuqtai nazaridan, tibbiy tayyorgarlik, ovqatlanish, kiyinish, cho'milish, ekologik nuqtai nazardan tayyorgarlangan barchasini biz issiq kelib, issiq bo'ldi, mana bugun issiq, shundan boshlab olamiz. Aslida bu xabar O'zgidromet tomonidan 30-iyun sanasida berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham har bitta vazirlik idoralariga alohida xabarlar berildi, to'g'rimi Samandar aka? Albatta, albatta. Savol tug'iladi, nega endi aholimiz, nega endi mutasaddi vazirlik idoralari bunga tayyorgarlikni avvaldan boshlashmaydi? Tayyorgarlikni avvaldan. O'zgidromet ma'lumotni berdi. Kutilyapti 3-chi, 8-chi sanalarda shunaqa issiq. Biz aytamizki, achiq haqiqat bo'lsa ham aytaman, aytamizki, bu ma'lumotlarga ishonqiramaymiz. O'zgidromet ma'lumotlariga ishonqiramaslik tug'iladi-da va bu issiq bo'lar ekanda bir aytib qo'yamiz xolos. Aslida mana issiq bo'lishi haqida xabar berildi, issiq kirib keldi. Issiq bo'lganda ham anomal issiq. Bu Samandar aka bir narsalarni to'g'lab o'taman, 10 daraja yuqori emas, 6-8 daraja yuqori. Barnopam to'g'lab o'taman, uzr, 50 daraja harorat kuzatilmaydi O'zbekistonda. Bu hozir Toshkentimizda 42 daraja. Ana shunday hodisalarni hammasini oldini olish maqsadida, yo soyada o'lchanmaydi. Soyada o'lchanmaydi? Soyada o'lchanmaydi. Hammasini oldini olish maqsadida biz oldindan tayyorgarlikni bilishimiz kerakdi.
Bularni hammasi etilgan maslahatlar domlamiz juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar hozir. Ota-bobolarimiz aslida yaxshi bilishadi-da. Kecha jonli efirda bir savol berishdi. Dehqonlarimizga qanday maslahat berasiz? Shunday issiqda dedi. Deb savol berishdi. Men aytdimki, men dehqonlardan maslahat olgan bo'lardim deb aytdim. Chunki bobo dehqon. Ular bir nechta bunaqa hodisalarni bir nechasini kuzatgan. Qisqa garimsiya. Qisqa raqamlar. Masalan, bunday hodisa bu rekordmi? Rekord emas. Toshkentda rekord 1997-yil kuzatilgan. 46 daraja. 18-iyul sanasida. Mutlaq rekord bu kuzatuvlar, ya'ni 3 asrning rekordi. 19-chi, 20-chi, 21-chi asr rekordi. 100 yillik kuzatuvlar tarix. Maksimal harorat qattiq kuzatilgan. Raqamlar bor. 49.8 Buxoroda. Bundan havo harorati oshmaydi yuqorilab. Biz Yonir aka, ishonqaramaslik haqida gapiraylik. Hozir Barnapani ham fikrini noto'g'ri deb ta'kidladingiz. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda ko'pincha yoki o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rganda ham ba'zi ko'chalardagi termometrlarda, avtomobillardagi termometrlarda baland termometrda ko'ramiz. Vaholanki, oddiy qilib aytganda, o'zgidrometeorologiya bizni aldayapti degan gap kelib chiqadi. Unga nima deysiz? Demak, qarang, nimaning havo harorati? Inson tanasini havo harorati yoki bo'lmasam biron bir obyektning harorati. Bu yerda gap havoning harorati qilib ketmoqda-da. Atmosfera havosining harorati. Xonaning havosini emas, atmosfera havosining harorati. Ko'chada demoqchisiz-da? Bu atmosfera havosining harorati ochiq maydonda, maydoncha, metrolik maydoncha. Bu metrolik maydoncha atrofida hech qanday inshoot bo'lish kerak emas, soya salqin bo'lish kerak emas. Maydonchaning qoq markazida joylashgan maxsus qutichamiz bor. Bu 2 metr balandlikda, odamning bosh balandlikda o'rnatiladi. Qutucha ham maxsus, unda havo almashish kerak. Qutichaga quyosh to'g'ridan-to'g'ri radiatsiya tushishi kerak emas va qutichaning ichida simobli termometr. Bu rasmlarda ko'rib turgan termometr emas. Bu uyimizga osib qo'yadigan termometr emas. Bu odamning havo haroratini o'lchaydigan termometr emas. Bu maxsus termometr qaysiki butun jahon standartlariga javob beradigan termometr. Ana shu termometr yordamida qutichani demak, eshigini ochish tartibi ham bor. Shimoliga qarab ochish kerak. Quyosh nuri tushmasligi uchun. Va har usotda olinadi. Bu talab butun jahon meteorologik tashkilotining talabi. O'zgidromet bu ko'rsatkichlarni ataylab pastlab ko'rsatish yoki qish mavsumlarida ataylab yuqorilab ko'rsatish hech qanday manfaatga ega emas. Birinchidan, ikkinchidan bu bo'yicha bizga alohida ko'rsatma ham bo'lmaydi. Pastlab ko'rsatish yoki yuqorilab ko'rsatish bo'yicha. Biz butun jahon meteorologik tashkilotini mintaqaviy markazi sanalamiz. Ya'niki butun Markaziy Osiyo davlatlarida mintaqaviy markaz. Boshqa davlatlarimiz qo'shni respublikalardagi ma'lumotlarni yig'ib, jamlab va butun jahon markazidagi yuboramiz. Endi qarang, isbotlab berishga harakat qilaman. Toshkentdagi havo haroratini biz agar pastlasak, Toshkentga yaqin bo'lgan havo harorati Qozog'istonning yaqin chegarasidagi havo harorat bilan farqi sezilib qoladi. Aldayotganimiz bilinib qoladi. Bilinib qoladi. Oddiy qilib aytganda-da endi. Oddiy qilib aytgan aldagi bilinib qoladi. Demak, O'zgidromet bu hech qanday manfaatga ega emas. Faqat aholimizda mana hozir ekologik madaniyat, tibbiy madaniyat ong haqida gapirib o'tmoqdamiz. Demak, iqliming ong. Iqliming ong nima? Bu iqlim, demak, ko'p yillik iqlimiy ma'lumotlar, ob-havo ma'lumotlarini bilish, anglay olish, tushunish, madaniyat nima? Bu xavfli gidrometeorologik hodisalar kuzatilgan vaqtlarda qanday o'zini tutishi? Masalan, anomal issiq hodisasida yoki sel xavfi kutilsa, yoki bo'lmasa qushli jala yomg'irlarda qanday harakat qilish kerak? Ana shu vaziyatda insonlarda iqlimiy madaniyat tushunchasini shakllantirish kerak. Ruxsat bersangiz, yana bir oxirgi gapim. Bu o'rinda mana avvallari hammamizga ma'lum, ustozlarimiz aldashga yo'l qo'yishmaydi. Oldinlar O'zgidromet faqat raqamlarni berardi, xolos. Xo'sh. Raqamlar. Hozirgi kunda e'tibor qaratamiz. Mana termik depressiyani mana o'qib berdilar Azizjon aka. Bu ma'lumotni berishda ham juda ko'p munozara bo'ldi-da Azizjon aka. Beramizmi, bermaymizmi? Shunday, shunday. Berishimiz kerak. Aholida haligi ong rivojlanish kerak-da. Qayerdan kirib keldi? Qachon kirib keladi, necha kun turadi va qachon ketadi. Asta-sekin biz rivojlantira olamiz va haligi aytgan narsam, biz bir hafta yoki 10 kun oldin, bir oy oldin tayyor bo'lamizki, shunaqandagi anomal issiqlar uchun. Yoki bo'lmasam anomal sovuqlar uchun, yoki bo'lmasam sel hodisalari uchun. Shu joyda bitta narsani aytsam, biz mana shifokorlar sifatida bir narsani aytishim kerak, bizda mavsumiy kasalliklar degan tushuncha bor. Masalan, juda ham yaxshi bilamiz, bahor kirib kelishi bilan qanday kasalliklar qo'zg'aydi yoki yozda, masalan, ichak infeksiya kasalliklari yoki mana quyosh urish holatlari bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa qishda o'yilvi mavsumi bo'ladi.
Har bitta shifokor o'zini joyida ishlagan joyida aynan mana shu kasalliklarga tayyorgarlik ko'rgan holda ularni ogohlantiradi. Asosan bir narsani aytmoqchiman, juda ham bir chiroyli tushunchalarni aytdingiz tibbiy madaniyat, tibbiy ong haqida, chunki shifokor tavsiya beradi. U aytadiki, yozda masalan, mana hozir hammamiz tavsiya berganimizdek, yozda mana bunday ovqatlarni iste'mol qilish kerak. Yog'li, qovurilgan, achchiq ovqatlardan o'zimizni tiyilishimiz kerak. Yozda hech qanday alkogol mahsulotlarini iste'mol qilishdan tiyilishimiz kerak, chunki bu organizmga salbiy ta'sir qiladi. Mana bunday kiyimlarni kiyishimiz kerak degan tavsiyalar nafaqat shifokorlarni o'zida. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar juda ham ko'pki, bu ma'lumotlar bor. Eng asosiysi salomatlik o'zimiznikida. Biz o'zimizni salomatligimizga birozgina mas'ullik bilan yondashgan holda o'zimizni mana shu mavsumga tayyorgarlik ko'rishimiz. Ya'ni shu mavsum uchun o'sha maxsus kiyimlarimizni, oziq-ovqat mahsulotlarimizni shunga qarab moslashimiz va uyimizda mana shu sharoitni yarata bilishimiz kerak bo'ladi deb o'ylayman. Azizbek aka. Hurmatli boshlovchi, 2-3 ta muhim jihatlar bor va menimcha 1 soatlik efir hozir vaqtimizda menimcha yaqinlashib qolmasin. Asosiy gapiradigan gaplarimiz bor. Tabiat nuqtai nazaridan umuman mana birinchi gidrometeorologiya markazi bilan biz so'nggi yillarda hamkorlikdagi yaqin ishlarni yo'lga qo'ydik. Birinchi isboti mana bu yoqqa chiqishdan oldin bular bizga bitta ma'lumot taqdim etdi. Bu ham yangi hali endi chiqadi ommaviy axborotda menimcha. Hali nima? Kavkaz hududidan kelayotgan changli. Ha, changli. Bu o'tgan yil ham kuzatildi mana Qoraqalpoq-Xorazmda. 8-chi mana bu yoqqa chiqishdan oldin bizga birinchi taqdim qiladi bizga hamkorlikda har kuni ma'lumot berib turishadi. Chunki biz uni o'rganib oldini olishimiz kerak va biz o'zimiz kanalimizda joylashtirdik. Mana bu yerda aytilyaptiki, 8-10 yil kunlari butun O'zbekiston bo'ylab shamol 20 metrgacha oshadi. Bunga asosiy sabab Kaspiy dengizi orqali, demak, Kavkaz hududidagi salqin havo kirib kelishi natijasida bo'ron va changli nimalar Qoraqalpoq Respublikasida birinchi kunda qolgan kun 9-10 iyulda butun respublika bo'ylab kuzatiladi. Endi biz tavsiya beryapmizki, ushbu changlarni oldini olish maqsadida birinchi obodonlashtirish boshqarmalari bor. Demak, yo'l xizmati tashkilotlari bor. Ularda yozgi mavsumda umuman ushbu kunlarda shahar va aholi gavjum hududlarda har kuni erta bilan hamda kunning demak, har vaqtida belgilangan yo'llar va ko'chalarda chang bostirish, suv sepish ishlarini amalga oshirishimiz kerak. Birinchi navbatda men iltimos qilgan bo'lardik biz mutaxassis sifatida qurilish obyektlari. Chunki Toshkent shahri Toshkent viloyati va ko'proq viloyatlar markazlarida hozir qurilishlar jadal rivojlanyapti. Buni atrofida aholidan juda ko'plab murojaatlar bizga kelmoqda. Ya'ni qurilish real demak, normalarga rioya qilmagan holda changlarning atrof muhitga ko'tarilishi, transportlarning yurishida ularni o'sha maxsus tentlar bilan ustiga yopilmagan holatlari, g'ildiraklar yuvilmasdan ko'chaga chiqish holatlari, bular hammasi o'sha changlarni ko'tarilishiga olib keladi. Buni oldin oldish maqsadida so'rab qolardik obodonlashtirish va yo'l xizmati xodimlaridan ularni changlatib o'sha oldini olishda suvlarni sepish. Ikkinchi tomondan yana mana gidromet bilan hamkorlikda bitta qilgan ishimiz Chorvoqda o'tgan bu yil bahor oyida adashmasam, bahor mavsumida juda katta changli to'zon ko'tarildi. Biz hamkorlikda o'rgandik. Birinchi bulardan bergan ma'lumoti, so'nggi 10 yillikda qor yog'ingarchilik 2 barobar kam. Bu yil 2021 yilda. Raqamni aldamaydimi? 356 mm bo'lgan. Hozir 176 mm yog'ingarchilik bu yil. Uning natijasida, demak, suv tepadan tog'dan kam erib tushganda va qirg'oq bo'yi qochish natijasida changli to'zon ko'tarilishi oldi olindi. Rahmat Azizbek aka. Hozir bugungi kunning va ayni vaqtning eng dolzarb mavzusi bo'lgani uchun balki bu fikrlarimiz davom etadi, lekin vaqtimiz chegaralangan. Sizga, umuman mutaxassislarimizga, hammangizga tashrifingiz uchun, fikrlaringiz uchun rahmat aytamiz. Albatta o'ylaymizki, umid qilamizki, tomoshabinlarimiz, xalqimiz mana shu berilgan tavsiyalarga iqlim bo'yicha, tibbiy bilimlar bo'yicha, ovqatlanish, kiyinish madaniyati bo'yicha tavsiyalarga albatta rioya qilishadi. Tomoshabinlarimizga esa eslatib o'tamiz, minbar ko'rsatuvining keyingi dasturlarini ham tomosha qilib boring. Ayni kunlarda, ayni jarayonlarda bo'lib o'tayotgan eng muhim vazifalar haqida mutaxassislarni jalb etgan holda siz bilan ochiq, oshkora suhbat va bahs olib boramiz. Eng muhimi, o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.